beshta holat aniqlandi. Bu Vankuver va Toronto shaharlarida aniqlangan. Bular Xitoy millatiga mansub insonlar. Bular Xitoyga borib kelgan, o'sha Xitoy Chinese New Year'ga borib, o'sha yoqqa borib kelgandan keyin bularni tana harorati o'zgarib, keyin bularni balnisaga olib borishganda oldindan tekshirib ko'rgan analizlar shunga moyilligini ko'rsatgan va oradan ma'lum bir vaqtdan o'tgandan keyin bu 100% bu koronavirusligini tasdiqlandi. Va shuning uchun bu nafaqat bular, bularni oila a'zolari, bularni tanish bilishlari, maktabdagi o'qituvchilar hammasi nazoratga olindi. Kanada hukumati tomonidan hozir targ'ibot ishlari olib borilyapti, lekin Kanadada panika yo'q. Hech qanday panika yo'q. Chunki Kanadaning meditsinasiga ishonsa bo'ladi. Kanadaning meditsinasi juda ham rivojlangan. Oldindan test analizlar chiqarib beradi, qanday virus, yoki bu misol uchun, masalan, gripp virusi bo'ladigan bo'lsa 45 minut ichida analiz olinadi-da, yoki masalan, Kanadadagi o'sha laboratoriya mashinasi bu virusni aniqlay olmasligi mumkin, bu koronavirusini. Ya'ni shuning uchun buni sirasi izolyatsiyaga o'tkazilyapti. Masalan, mana ishlaydigan tibbiyot maskanida, katta gospitalda shu yerda ham ana unaqa panika yo'q oldingidek, lekin targ'ibot ishlari olib boryapmiz. Undan tashqari biz nima desa bo'ladi, maskalar, yana qo'l tozalovchi narsalarni qo'shimcha kiritganmiz va undan tashqari xalqaro aeroportlarda sanitariya postlari tashkil qilingan. Albatta, bu sanitariya postlari vahima ko'tarib aeroport ichida yurmaydi, o'zining alohida xonasida o'tiradi. Agardaki shunday holatlar teplovizorlar orqali ularga xabar berilsa, o'sha joyni o'zidayoq ularni gospitalizatsiya qilishga tayyor qilib qo'yilgan. Albatta, bularni izolyatsiya qilinganda bular uchun alohida izolyatsion blok yo'q, o'sha oddiy gospital o'ziga bularni joylashtiriladi, faqat ular joylashtirgan xonalar izolyatsiya qilinadi va uning oldiga kiradigan barcha tibbiyot xodimlari maxsus o'sha mana shu koronavirusga qarshi tayyorlangan narsalarni kiyib kirib, ular bilan muomala qilishadi. Hozircha bizni shaharimizda, bizni nimamizda yo'q, lekin hukumat tomonidan televideniya, radiolarda qo'shimcha choralar ko'rish, qanday o'zini tutish, qanaqa simptomlari bor, agardaki shunday holatlar bo'lib qoladigan bo'lsa, albatta qayerga telefon qilish, oila a'zolarini qanday o'zini tutish bo'yicha juda ham targ'ibot ishlari ketyapti. Lekin hali Xitoy bilan aloqalar hech qanday cheklov kiritilgani yo'q. Samolyotlar o'z vaqtida uchib borib kelib turibdi. Turizm sohasiga yoki savdo sohasiga cheklovlar kiritilgani yo'q. Ammo barcha aeroportlarda qo'shimcha choralar kiritilgan, teplovizorlar o'rnatilib, sanitariya postlari tashkil qilingan va targ'ibot ishlari olib borilyapti.